Assalomu alaykum, aziz musofirlar. Agarda siz Moskva yoki Sankt Peterburg shaharlaridan O'zbekistonga ishonchli avtobus yoki taksi izlayotgan bo'lsangiz, unda +7 968 662 08 08 raqamlariga qo'ng'iroq qilib, o'z o'rningizni band qilishingiz mumkin. Hujjatlaringizda har qanday muammosi bo'lsa ham, muammosiz olib ketishga kafolat beramiz. Kanalga obuna bo'ling va layk bosishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.